odam o'z nafsiga suyansa tamom, doim inson o'zini nafsidan yaxshilikni, o'z nafsidan quvvatni nima qilish kerak, nisbatini olib tashlab turish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytganlar, bir duoni qilganlar, o'sha duo qachon aytiladi, Allohumma inni atabarra'u ilayka min hawli va quvvati degan duoni qilganlar. Bu qachon qilinadi desa, ish boshlayotganda qilinadi. Hammamiz yaxshi bilib olaylik, bu nima degani, Allohim inni atabarra'u ilayka min hawli va quvvati, ey Allohim, men o'zimni kuchim, quvvatimdan xalos bo'lib senga yuzlanaman, hammasidan xalos bo'lib sen tarafga qaytaman degani bu. Magaziningiz bor, kuniga ancha savdo bo'ladi, eshigini ochayotganda bismillahir rohmanir rohim, Allohumma inni atabarra'u ilayka min hawli va quvvati deb kirishingiz kerak. Ishingiz bor, yaxshi mutaxassissiz, kuniga eshigingizni tayda o'nlab odamlar navbat turib murojaat qiladi sizga. Kirganingizda, shuni ko'rganingizda, zo'r mutaxassismanda, yaxshiyam o'qib qo'ygan ekanman, yaxshiyam diplomim bor ekan. Mas, Allohumma inni atabarra'u ilayka min hawli va quvvati. O'zimni kuchim, qudratim, quvvatimdan san xolis bo'lib senga yuzlanaman. Bularni hammasi sen bergan fazilat deb aytish kerak mo'min musulmon inson.